Real Madrid baribir kuchli. Shu gapni bekor aytding. Nega? Real dedimi, kuchuk? Visca Barsa Kataloniya. Yonvardingiz, мужик. Professor, rakovinani oldida nima qilyapsiz? Ko'nglim ayniyapti, qusmoqchiman. A bitta yegan Jizzax somsa og'irlik qildimi? Sekinroq gapir, pastda o'quvchilar eshitib qoladi. Voy, eshitayotganimizni bilib qoldi Dumbldor bobo. Assalomu alaykum, professor. Yaxshimisiz? Ha, esingizdami? Obunachilaringiz kamligidan qiynalayotgandingiz Telegramda, Instagramda. Men buni yo'lini topdim. Ya'ni obunachilar ko'paytirish, ya'ni virtual raqam olsa ham bo'lar ekan. Bir botni topib oldim. Zo'r bot ekan. Voy, Snape tog'asi, to'g'ri aytyapsiz, to'ppa-to'g'ri. Nomi Net SMM bot. Ron, mallakalla, qara menga. Kecha Dumbldor bobolar gaplashayotgan botni topib oldim. Mana uni rasmi, qara. Barcha ijtimoiy tarmoq xizmatlari shu botda bor ekan. Ulanib ol Telegramga kirib, tushundingmi? Senga aytgan gaplarimni Germiona bilmasin, tushundingmi? Voy, tavba qildim. Как будто sizlar 100 metr naryoqda gaplashyapsizlar-da.